Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Sizlar bilan ushbu video darsligimiz orqali antagoniz jarayonini ko'rib chiqamiz. Antagoniz organizmlarning bu shaxsiy taraqqiyoti hisoblanadi. Antagoniz tushunchasi 1866-yilda nemis olimi Ernst Haeckel tomonidan fanga kiritilgan. Antagoniz bu organizmning zigotalik davridan boshlanib to'q o'lim bilan yakunlanishigacha bo'lgan jarayonlarni o'z ichiga oladigan bosqichlardir. Antagoniz ikkita bosqichdan iborat bo'ladi. Bular embrional davr va postembrional davrdir. Embrional rivojlanish. Demak, embrional rivojlanish davrini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Embrional rivojlanish davri ba'zi bir organizmlarda boshqa bir ko'rinishda, ba'zi bir organizmlarda umuman boshqa ko'rinishda kechadi. Ya'ni barcha ko'p hujayrali organizmlarda embrional rivojlanish davrlari va bosqichlari bir xil ko'rinishda amalga oshmaydi. Bular uch xil ko'rinishda bo'ladi. Lichinkali, lichinkasiz va ona qornida. Lichinkali tipda rivojlanish bu tuxum hujayrasida sariqlik miqdori kam bo'ladigan organizmlarda amalga oshadi. Bular misol uchun yassichuvalchanglar va hasharotlar sinfidir. Lichinkasiz tipda rivojlanish esa bu tuxumida sariqlik miqdori ko'p bo'ladigan organizmlarda amalga oshadi. Bular sudralib yuruvchilar va qushlar sinflari. Ona qorinda rivojlanish esa yuksak tuzilgan, yo'ldoshli va xaltali sutemizuvchilarda amalga oshadi. Embrional rivojlanish davri mana shunday uch xil ko'rinishda hamma organizmda har xil ko'rinishda amalga oshadi. Biz sizlar bilan ushbu video darsligimizda embrional rivojlanish davrining sutemizuvchilarga moslangan holatda ko'rib chiqamiz. Boshladik. Demak, embrional rivojlanish davri quyidagi davrlardan iborat bo'ladi. Bular maydalanish bosqichi, gastrulyatsiya va organogenez bosqichlarini, ya'ni davrlarni o'z ichiga oladi. Ularning birinchisi maydalanish bosqichi. Maydalanish bosqichida tuxum hujayra, ya'ni urug'langan tuxum hujayradan hosil bo'lgan zigota mitoz usulida bo'linadi. Zigota bo'linayotganda, ya'ni ma'lum bir tekisliklar asosida bo'linadi. Bu tekisliklar ekvatorial va meridional tekisliklardir. Zigotaning birinchi bo'linishi meridional, ya'ni vertikal tekislik bo'yicha boradi. Bunda zigota birinchi meridional bo'linishdan keyin ikkita blastomerni hosil qiladi. Ya'ni bilamizki, bir marta mitozdan keyin hujayralarning soni ikki hissa oshadi. Bitta zigota ikkita blastomerga aylanadi. Hosil bo'lgan blastomer yana mitoz usulida bo'linadi. Bunda navbatdagi bo'linish ham meridional tekislik, ya'ni vertikal chiziq bo'ylab amalga oshadi va natijada ikkita blastomer endi to'rtta blastomerga aylanadi. Hosil bo'lgan to'rtta blastomer yana bo'linadi. Ya'ni mitoz usulida endi navbatdagi bo'linish ekvatorial, ya'ni gorizontal tekislik bo'yicha amalga oshadi. Va to'rtta blastomer endi sakkizta blastomerga aylanadi. Va hosil bo'lgan bu sakkizta blastomer ham yana mitoz usulida bo'linadi. Endi navbatdagi bo'linish meridional tekislik bo'yicha, ya'ni vertikal chiziq bo'yicha amalga oshadi va 8 ta blastomer 16 ta blastomerga aylanadi. Va navbatdagi bo'linish endi ekvatorial tekislik bo'yicha kechadi. Undan keyingi bo'linish yana meridional, ekvatorial va meridional tekisliklar bo'yicha bo'linish navbatma-navbat amalga oshadi. Bizda birinchi bo'linish meridional tekislik bo'yicha, ikkinchi bo'linish meridional tekislik bo'yicha, 3-chi bo'linish ekvator, 4 meridian, 5 ekvator, 6 meridian. Ya'ni e'tibor berib qarang, bu yerda tog' sonlaridagi bo'linishlar ekvatorial tekislik bo'yicha amalga oshadi, faqat 1-chi bo'linish bundan mustasno. Juft sondagi bo'linishlar esa meridional tekislik bo'yicha amalga oshadi. Demak, tog' sonlarida ekvatorial bo'linish, juft sonlarida meridional bo'linish amalga oshadi. Va zigota mana shu tartibda maydalanib, bo'laklarga ajralib ketaveradi. Bu yerda hujayralar o'smaydi va maydalanishning oxirida ko'p hujayrali embrion, ya'ni blastula hosil bo'ladi.
Blastula tuzilishi sharga o'xshaydigan, devori bir qavat blastomerlardan tashkil topgan embrion. Demak, zigotaning ko'p marta mitoz usulida bo'linishi natijasida blastula, ya'ni devori bir qavat hujayradan tashkil topgan embrion hosil bo'ldi. Blastulaning devori blastomerdan tashkil topgan, ichki tana bo'shlig'i esa blastosel deb ataladi. Maydalanish bosqichining o'ziga xosligi hujayralarning bo'linishi. Hujayralar bu yerda o'smaydi, faqatgina maydalanib ketaveradi va hujayralar bir-biridan sariqligining miqdoriga ko'ra farqlanadi. Agar organizmda sariqlik miqdori ko'p bo'lsa, blastuladagi blastomerlar notekis bo'linadi. Sariqlik miqdori kam bo'lsa esa, blastomerlar tekis bo'linadi. Maydalanish bosqichi mana shunday ko'rinishdagi jarayonlardan iborat bo'ladi. Navbatdagi bosqichimiz bu gastrulyatsiya bosqichi. Gastrulyatsiya bu murtak varaqalari, ya'ni ektoderma, endoderma va mezoderma qavatlarining paydo bo'lishiga aytiladi. Endoderma bu eng ichki qavat, mezoderma o'rta qavat, ektoderma esa bu eng tashqi qavat hisoblanadi. Demak, embrion mana shunday 3 qavatdan iborat bo'lgan murtak varaqalarini hosil qiladi. Faqatgina ko'p hujayralilarning ichidan boshliq ichliklar tipida mezoderma qavati shakllanmagan. Ularda faqatgina ektoderma va endoderma qavatlari mavjud. Gastrulyatsiya bosqichida hujayralar bo'linmaydi, o'smaydi ham. Faqatgina hujayralarda genetik axborot hisobiga ixtisoslashish jarayonlari amalga oshadi. Bu yerda hujayralar 2 ixtisoslashishga uchraydi. Bular morfologik ixtisoslashish va biokimyoviy ixtisoslashishdir. Morfologik ixtisoslashish bu hujayralar bir-biridan o'zining tashqi ko'rinishiga ko'ra farqlana boshlaydi. Biokimyoviy ixtisoslashish esa hujayralar har bir hujayra o'ziga xos bo'lgan oqsil molekulalarini sintezlashi bilan amalga oshadi. Demak, sizlar bilan gastrulyatsiyani sxematik tarzda ko'rib chiqamiz. Demak, quyidagicha jarayon amalga oshadi. Bu yerda ko'p hujayrali embrion, ya'ni maydalanishning oxirida hosil bo'lgan bu blastomer, blastula. Blastulaning devori bir qavat hujayralardan tashkil topgan bo'ladi. Blastulaning devori bir qavat hujayra. Gastrulyatsiyada mana shu qavatlar hosil bo'ladi. Bu yerda hujayralar biokimyoviy ixtisoslashish va morfologik ixtisoslashish hisobiga mana farqlandi. Ko'k rangda tasvirlangan bular ektoderma qavat hujayralari, sariq rangda tasvirlangan endoderma hujayralari. O'rtadagi blastosel bosqichidan esa mezoderma hujayralari paydo bo'la boshlaydi. Bu yerda endoderma qavati ektodermaga botib kira boshlaydi va natijada murtak varaqalari shakllanadi. Ya'ni endoderma ichki qavat, mezoderma o'rta qavat va tashqi ektoderma qavatlari mana shunday tartibda sut emizuvchilarda hosil bo'ladi. Demak, gastrulyatsiya mana shunday tartibda amalga oshadi. Navbatdagi 3-chi bosqich bu organogenez, ya'ni a'zo va to'qimalarning rivojlanish bosqichi. Bu yerda endi har bir murtak varaqasi o'ziga xos bo'lgan a'zo va to'qimalarni shakllantiradi. Demak, ektodermaning orqa qismidan tanosimon tarzda hujayralar botib kira boshlaydi endoderma tomonga. Bu yerda ektoderma tanosimon shaklda nerv nayini hosil qilib endoderma tomonga botib kiryapti va mana shu botib kirayotgan ektoderma hujayralari bu nerv nayi dastlabki nerv to'qimasini hosil qila boshlaydi va mana shu ektodermaning ostidagi, ya'ni nerv nayining ostidagi endodermaning hujayralari biokimyoviy ixtisoslashish hisobiga dastlabki xordani hosil qila boshlaydi. Demak, bizda dastlabki o'zak a'zolar, nerv nayi bu ektodermaning yelka qismidan hosil bo'ladi. Xorda endodermadan hosil bo'ladi, ya'ni nerv nayining ostidagi endodermadan hosil bo'ladi. Xordadan ortib qolgan endoderma esa bu dastlabki ichak nayini hosil qiladi. Bizda mana shunday tartibda o'zak a'zolar hosil bo'ladi. Mezoderma qavati esa selom tanani hosil qiladi. Biz yana bir sxema bilan ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda qaytarib o'tamiz. Dastlabki nerv nayi hujayralari ektoderma qavatidagi ma'lum bir guruh hujayralarning biokimyoviy ixtisoslashish natijasida nerv to'qimasiga aylana boshlaydi. Va mana shu nerv nayi plastinkasi endoderma tomonga botib kira boshlaydi tanosimon shaklda.
Mana shu yerda endodermaning hujayralari ham o'zgarib, bo'lajak xordani hosil qiladi. Ya'ni nerv nayning ostida xorda hosil bo'layapti. Nerv nayi batamon botib kirishi natijasida ektodermaning ichiga kirib ketadi va natijada tashqi butun ektoderma qavati shakllanadi. Uning ostida nerv nayi joylashgan. Nerv nayining ostida esa dastlabki xorda shakllanyapti. Dastlabki xorda endodermadan batamon uziladi va natijada xorda va ichak nayi alohida-alohida bo'lib bir-biridan ajraladi. Demak, bizda dastlabki a'zolar nerv nayi, xorda va ichak nayi hisoblanadi. Mana shu 3 ta a'zo hisobiga keyinchalik boshqa a'zolar ham shakllanadi. Murtakning qaysi varaqasidan qaysi a'zolar hosil bo'ladi? Ektoderma, mezoderma va endodermadan. Ektoderma qavatidan nerv sistemasining barcha hosilalari, bosh miya, orqa miya va shu bilan birga sezuvchi, harakatlantiruvchi nervlar, nerv tugunlari, umuman nerv to'qimasi bilan bog'liq bo'lgan har bir a'zo shakllanadi. Sezgi organlari ham xuddi shunday ektodermadan hosil bo'ladi. Terining tashqi epiteli, ya'ni epidermis qavati ham ektodermadan hosil bo'ladi, tish inali ham. Mezodermadan esa biriktiruvchi to'qimaning barcha hosilalari, muskul to'qima, yurak qon tomir sistemi, ayrish a'zolari, jinsiy organlar va endokrin bezlar hosil bo'ladi. Endoderma qavat, ya'ni ichki qavatdan ichak epiteliysi, hazm bezlari, oshqozon osti bezi, jigar va o'pka va jabralar embrionning endoderma qavatlaridan hosil bo'ladi. Demak, har bir a'zo qavatlari ma'lum bir guruh qavatlardan shakllanadi. Demak, organogenez bosqichi bilan bizda embrional rivojlanish o'z nihoyasiga yetadi va bizda to'liq shakllangan a'zolar shakllanishi mana shu tartibda amalga oshadi. Endi esa organizmning tug'ilishi bilan postembrional rivojlanish jarayoni boshlanadi. Demak, organizm tug'ilib to o'limgacha bo'lgan davr bu postembrional rivojlanish bosqichlaridir. Postembrional rivojlanish turli xil organizmlarda ikki xil yo'nalishda amalga oshadi. Bular bevosita to'g'ri rivojlanish bo'lsa, bevosita noto'g'ri rivojlanish. Demak, ma'lum bir organizmda postembrional rivojlanish boshqa bir ko'rinishda, ma'lum bir organizmlarda esa umuman boshqa ko'rinishda amalga oshadi. Biz ularni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchisi bevosita, ya'ni to'g'ri yoki metamorfozsiz rivojlanish. Bunda tug'ilgan organizm tashqi ko'rinishi va hayot tarzi jihatdan ota-onasi bilan bir xil bo'ladi. Ularga chala rivojlanish bilan rivojlanuvchi hasharotlar, kam tuklilar sinfi vakillari, sudralib yuruvchilar sinfi, qushlar sinfi va sutemizuvchilar kiradi. Mana shu hayvonlarda tug'ilgan organizm tashqi ko'rinishi va hayot tarzi jihatdan ota-ona bilan bir xil bo'ladi. Bu yerda hech qanday farqli jihat bo'lmaganligi uchun bu bevosita, ya'ni to'g'ri rivojlanish deb ataladi. Bevosita rivojlanish yoki metamorfozli yoki noto'g'ri rivojlanish. Metamorfozli rivojlanish ham ikki xil ko'rinishda amalga oshadi. Ma'lum bir guruh organizmlarda regressiya bo'lsa, ma'lum bir guruh organizmlarda progressiv ko'rinishda amalga oshadi. Bu nima degani? Progressiv rivojlanish deganda voyaga yetayotgan organizm biologik yuksalishga uchraydi. Ya'ni a'zolar to'qimalar rivojlanadi. Regressiv rivojlanishda esa organizmlar biologik tubanlashishga, ya'ni regress hodisasiga kuzatiladi. Bu ikki jarayon ham organizmlarning yashash muhiti va hayot tarzining o'zgarishi bilan bog'liq ko'rinishda amalga oshadi. Bunday hayot tarzi organizmlarda ota-onalar va bolalarning tashqi muhit va oziqqa joy uchun bo'lgan raqobatini yo'qotadi va natijada bu turning tabiatda keng tarqalishiga imkoniyat yaratadi. Biz sizlar bilan endi progressiv, ya'ni metamorfozli progressiv rivojlanishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu yerda biologik yuksalish bo'lishi kerak. Masalan, suvda hamda quruq yashovchilarda, ya'ni amfibiyalarda tug'ilgan paytda tuxumdan chiqqan lichinka itbaliq, bu xuddi baliqlarga xos bo'lgan belgilar. Ya'ni ikki kamerali yurak, bitta qon aylanish doira, tashqi jabralar, yon chiziqlar va dumga ega bo'lsa, keyingi 2-3 oylik rivojlanish bosqichida ularda biologik progress kuzatiladi. Ya'ni 2 kamerali yurak 3 kamerali yurakka almashinadi.
bitta qon aylanish davri ikkita qon aylanish davriga almashinadi. Tashqi jabralar ichki jabra bilan almashinadi. Dastlab orqa oyoq paydo bo'ladi, keyin oldinga oyoq va dum tiroksin gormoni ta'sirida yo'qolib ketadi. Bu yerda organizmlarda progress, ya'ni rivojlanish hodisasi kuzatilmoqda. Bu progressiv metamorfoz hisoblanadi. Regressiv metamorfozni, ya'ni tubanlashgan metamorfozni biz xordaliylar tipi, lichinka xordaliylar kenja tipi vakili assidiyada kuzatishimiz mumkin. Assidiyaning lichinkasi bu xordaliylarga xos belgilarni namoyon qiladi. Ya'ni ularda xordaliylarga xos bo'lgan xorda va nerv nayi ko'zlari shakllangan. Bu lichinkada xordaliga xos belgi bor. Lichinkaning keyingi hayot tarzining o'zgarishi, ya'ni tuban yashashga o'tish, ya'ni passiv harakatga, o'tiroq yashashga o'tish natijasida assidiyada nerv nayi yo'qolib ketib, nerv tugunlariga aylanadi. Xorda esa batamom yo'qolib ketadi. Ko'zlar ham shu jihatdan yo'qolib ketadi. Assidiya voyaga yetgan sari yuksalishning o'rniga tubanlashish hodisalariga uchraydi. Bu esa assidiyadagi metamorfozli rivojlanish, ya'ni assidiyaning hayot tarzi o'zgarishi bilan bog'liq. Ya'ni faol hayot tarzidan passiv o'tiroq hayot tarziga o'tish assidiyaning bunday metamorfozga uchrashiga sababchi bo'ladi. Demak, organizmlarda postembrional rivojlanish davrlari mana shunday ko'rinishda amalga oshadi. Sizlarda mavzuni savol qoldirmaydigan darajada tushuntirishga harakat qildik deb o'ylayman. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldiring. Videomiz ko'proq odamlarga tarqalishi uchun uni do'stlaringizga ulashing, like bosib bizni qo'llab-quvvatlab turing va kommentariyalarni yozib, bizning videomizni ko'p kishiga yetishida o'z hissangizni qo'shing. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog'-salomat bo'ling.